Yoshlar mavzusi hamisha dolzarb. Ular bilan bog'liq muammolar ochiq va yuzma-yuz muloqotlar orqali hal etilmoqda. Toshkent shahar prokuraturasi tashabbusi bilan Olmazor tumanidagi So'lim soy bo'yi bog'ida o'tkazilgan prokuror va yoshlar uchrashuvi ham yigit-qizlar uchun foydali bo'ldi. Olmazor tumanida 58 ta mahalla fuqarolar yig'ini mavjud. Shundan 2-chi sektorda 15 ta tuman bo'yicha yoshlar soni 71735 nafar, 2-chi sektorda 13147 nafarni tashkil qiladi. Albatta, ularning orzulari, o'y-xayollari, fikrlashlari o'zgacha, ammo har birining o'ziga yarasha aniq maqsadlari bor. Tabiat qo'ynida o'tgan prokuror va yoshlar uchrashuvida tumandagi 30 nafardan ortiq ertangi kunimiz egalari bugungi qiziqishlari, istak va maqsadlari haqida dildan so'zlab berishdi. Ularning fikr-mulohazalari, niyatlari tinglanib, zarur yo'l-yo'riqlar ko'rsatildi. Muammolari hamkor tashkilotlar ko'magida shu yerning o'zida yechildi. Bugun o'zimiz tengqur yoshlar bilan keldik uchrashuvga. Juda chiroyli o'tdi. Shunchalik bizga e'tibor berishdi. Rahmat kattakon. Men singari juda ko'p yoshlarning muammosi hal etildi. Bu mashinani olmoqchi edim, kredit so'ragandim. 3 kunda hal bo'ladigan bo'ldi. Kredit olganimdan keyin ko'chilik bilan o'zimni bandlamoqchiman. Tuman 2-chi sektori bo'yicha yoshlar daftariga kiritilgan ishsiz yoshlarning 132 nafarining bandligi ta'minlangan. Nogironligi bo'lgan yoshlar 45 nafar, chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rikdan so'ng 8 nafariga zarur dori-darmonlar olib berildi. 45 nafariga psixologik ko'mak ko'rsatildi. 3 nafari klinikalarda davolanishi uchun yo'llanmalar ajratildi. Bunda yoshlarni bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etish, ularni bandligini ta'minlash va bir qator tadbirkorlik faoliyatini shug'ullanish uchun amaliy yordam ko'nikmalari berildi. Uchrashuvdan asosiy maqsad yoshlarni bandligini ta'minlagan holatda jinoyatchilikka qarshi kurashdan hamda vatanga muhabbat tuyg'usini shakllantirishdan iborat. Ushbu uchrashuvning o'zida 5 nafar yoshlar qiziqqan kasb xonalariga yo'naltirilgan bo'lsa, 3 nafar ishlab chiqarish korxonalariga ishga joylashtirildi. Muqaddam sudlanib probatsiya ro'yxatida bo'lgan, hozirda qilgan jinoyati uchun chin ko'ngildan pushaymonlik hissi uyg'ongan, to'g'ri yo'lga kirgan jamiyatda munosib o'rin egallash istagidagi 4 nafar yoshlarning jazo choralarini o'zgartirish bo'yicha shu yerning o'zida topshiriqlar berilib, ijrosi nazoratga olindi. 1+1 tamoyili asosida 8 nafar yoshlarga sertifikatlar taqdim qilindi. 1993-yil tug'ilganman. Jinoyat kodeksining 169-moddasi bilan sudlanganman. Uchrashuvda shahar prokuroriga shu o'zimni sharoitim tufayli ham yengillashtirib berishlarini so'radim. Muddatimni yengillashtirib beradigan bo'lishdi. Muammolarni chetlab o'tish emas, hal etish lozim. Ularning barchasi muloqotlarda ayon bo'ladi. Shu ma'noda prokuror va yoshlar uchrashuvi yoshlarimizning ko'nglidagi tadbir bo'ldi.